Salom do'stlar. Yajuj-majujlar haqida eshitgan odam albatta kam bo'lsa kerak. Yajuj-majujlar hozir qayerda, qaysi tog'ning orqasida, qaysi devor ortida hech kim hozirgacha ma'lum emas. Lekin keyingi paytlarda internet tarmoqlarida yajuj-majujlar haqida har xil videolar tarqalmoqda. Hatto yajuj-majujlar qayerda topilganligi haqida ham mish-mishlar tarqagan. Ularning aytishicha O'zbekiston bilan Qirg'iziston chegarasida joylashgan tog' tizmalarida Yajuj-majujlar berkitilgan devor bor ekan. Agar yaxshilab nazar solsak, Google kartasida xuddi o'sha joyni ko'rish mumkin. Qur'oni Karim va hadisiy kitoblarda Yajuj-majujlar haqida ma'lumotlar bor, lekin ular qayerda, qaysi tog' orasida ekanligi aytilmagan. Faqat uning joyi sharq tarafdaligi va Loyqo-ko'l tog'lari orasida deb aytilgan. Shuni bilamizki, u faqat Allohning o'zigagina ayon. Qadimgi zamonda Allohning solih bandasi Iskandar Zulqarnayn podshoh yashab o'tgan. Unga Alloh yer yuzida hukmronlik qilishni imkoniyatini bergan. Kunlarning birida Iskandar Zulqarnayn sharq tomonga yo'l oldi va yo'lda tog'lar orasidan bir qavmga duch keldi va ular u qavm aytdiki, shu tog'lar orasida yana bir qavm bor. Ular bizga hech qachon tinchlik berishmayapti deb himoya qilishni so'rashdi va Iskandar Zulqarnaynga shu tog'lar orasiga bir baland bir to'siq qo'yib berishni so'radi va Iskandar shu payt ularga buyurdiki, temirni olib kelinglar va tog' oralariga teringlar dedi. Temirni olib kelgach tog' oralariga terdilar. Tog'ni orasiga tergandan keyin temirga dam berib eritishdi va so'ng ustidan misni eritib qo'ydilar. To'g'on qurdilar, rasa katta to'g'on qurdilar va Yajuj-majujlar qiyomatgacha ancha shu to'g'ondan chiqa olmaydigan bo'ldilar. Ular har kuni kelib o'z-o'zidan devorni o'ya boshlashdi. Har kuni azgina qolganda kech tushib qolardi va Yajuj-majujlar orqasiga va ular ketdik, qolganini ertaga davom ettiramiz deb orqasiga qaytishar edi. Kunlardan bir kun yana ozgina qolganda kech kirib qoladi. Shunda Yajuj-majujlar ketdik, inshaalloh ertaga ochamiz deb orqasiga qaytishadi. O'sha kuni Yajuj-majujlar inshaalloh degan uchun to'g'onni teshib chiqishadi. Shunda odamlar Yajuj-majujlardan berkinib qo'rg'onlarga kirib oladilar. Hech kim Yajuj-majujlar bilan kurashishga jur'ati yeta olmaydi. Shunda ular biz yer aholisini yengdik deya osmonga bir nayza otishadi. Osmondan nayza bir qon bilan belanib tushadi. Bu Allohning bir hilasi edi. Shunda Yajuj-majujlar biz samoni ahlini ham yengdik deya hayqirishadi. Shunda ularga Alloh bir bedavo dardni yuborib, halok qiladi.